Hurmatli o'quvchilar, bugun sizlar bilan 10-test tahlilini ko'rib chiqamiz. Birinchi savolga qaraydigan bo'lsak, 12 dan 60 gacha nechta 90 bor deyapti. 90larimiz 12 dan keyin 13 dan boshlanadi va 60 dan oldin 59 bilan tugaydi. Endi 59 dan 13 ni ayirsak 46. 46 ni 90lar nechtadan oshib borishiga bo'lamiz. 90lar 2 tadan oshib boradi. 46 ni 2 ga bo'lamiz 23 va oxiriga 1 ni qo'shib qo'yamiz. 23 ga 1 ni qo'shsak 24. Bu B variantimizda berilgan. Endi Umar kvadrat va uchburchak chizgan 18 ta shakllar soni va uchlari soni 62 ta. Bizda uchburchakni nechtaligini so'rayapti. Kvadrat va uchburchak deb yozib olamiz. So'raganiga x qo'yamiz. So'ragani x, hammasi 18 ta bo'lsa, kvadrat 18 minus x bo'ladi. Endi uchlar sonini yozamiz. Kvadratga 4 ta uch bor, 4 ga ko'paytirdim. Uchburchakka 3 ta uch bor, 3 ga ko'paytirdim va qo'shdim. 62 ga tenglashtirdim. Ochib soddalashtirsak, x'imiz 10 chiqdi. Demak, 10 ta uchburchak va 8 ta kvadrat chizgan ekan. Bu C variantimizda berilgan. 3-savol. 8 ta o'quvchi bir-biri bilan salomlashsa, necha marta salomlashish bo'ladi? Salomlashish formulasiga qo'yamiz. n-1 taqsim 2. 8, 8 minus 1 taqsim 2. Bu 28. C variantimizda berilgan. 60 ta konfet bor edi 4-savolimizda. 1 taqsim 4 qismi do'stlarga tarqatildi. Va 12 ta konfet yana olib kelindi. Qancha konfet bo'ladi? 60 dan 60 ni 1 taqsim 4 qismi 15 bo'ladi. 60 dan 15 ni ayirsak 45, 45 ga 12 ni qo'shsak 57. Bu C variantimizda berilgan. 5-si, birinchi kuni pishloqni 7 dan 2 qismi yeyildi. Keyin 7 dan 3 qismi yeyiladi. Obeddan keyin. Mana 3 tasi yeyildi va qancha qismi qoldi deydi. Mana bo'lakchalar 7 ta bo'lsa, 7 dan 2 qismi yeyildi, 7 dan 3 qismi yeyildi. 2 tasi qoldi. Demak, 7 dan 2 qismi qoldi. Bu B variantimizda berilgan. 6-savol. Uchburchakning bo'yi enidan 3 marta katta degan. Perimetri 48 bo'lsa, yuzasini toping. Perimetrni formulasiga qo'yamiz. A plus B ko'paytirilgan 2 barobar P edi. Bizga bo'yi eni qo'shsak 4x ko'paytirilgan 2 barobar 48. 2 ni bo'lish qilib o'tkazsam va 4 ga bo'lib yuborsam, x barobar 6 chiqdi. X bizga eni bo'yini topish uchun 3 ga ko'paytirsak, 6 ni 3 ga ko'paytirsak 18. Yuzasi bo'yi ko'paytirilgan eni. 6 kara 18 108. Bu C variantimizda berilgan. 7-savol. Quyidagilardan qaysi biri 18 ga qoldiqsiz bo'linadi? 18 ga bo'linish belgisi 2 ga va 9 ga bo'linadigan sonlar 18 ga bo'linadi. Qarasak, hammasi 2 ga bo'linadi va D javob 2 ga bo'linmayapti. D javobdan voz kechamiz. Endi 2 ga bo'linadi. Mana bu 3 ta variant. 9 ga ham bo'linishi kerak. 9 ga bo'linadiganlari raqamlar yig'intisi 9 ga bo'linsa, son 9 ga bo'linadi. 5 qo'shilgan 2 qo'shilgan 2 9. Bu 9 ga bo'linadi. Demak, 18 ga ham bo'linadi. A javob to'g'ri. B javob 7 ga 3 10, 11, 15. Bu bo'linmaydi. 12, 17, 19. Bu ham bo'linmaydi. Demak, faqat A javobimiz 18 ga qoldiqsiz bo'linar ekan. Xo'p, 8-savol. O'rtacha tezlik toping deyapti. 120 kilometrni 2 soatda, 210 kilometrni 3 soatda bosib o'tdi. O'rtacha tezlikning formulasi masofalar yig'intisini vaqtlar yig'intisiga bo'lamiz. Masofalar yig'intisi 120 ga 210 ni qo'shamiz. Vaqtlar yig'intisi 2 ga 3. Qo'shib bo'lsak 66 chiqadi. Demak, 66 km/soat bu o'rtacha tezlik. B variantimizda berilgan. 9-si, mushukning panjalar soni quloqlar sonidan 28 taga ko'p. Mushuk x ta bo'lsa, panjasi 4x bo'ladi. Quloqlari 2x bo'ladi. Chunki har bitta mushukda 2 ta quloq, 4 ta panjasi bor. Endi aytgan narsasini yozamiz. Mushukning panjalar soni quloqlar sonidan 28 taga ko'p. Bu ko'p, bu kam. Kamiga 28 ni qo'shdim, tenglik o'rinli bo'ldi. X larni bir tarafga o'tkazib soddalashtirsak, x barobar 14. Demak, 14 ta mushugimiz bor ekan. Bu C variantimizda berilgan. 10-si
Yuzliklar xonasidagi raqamni toping. Birliklar xonasi, o'nliklar xonasi, yuzliklar xonasi. Mana bu yuzliklar xonasi. 100 mingliklarni so'rasa ham topib bilamiz. Yuzliklar, mingliklar, 10 mingliklar, 100 mingliklar. Adashtirmaslik kerak. Yuzlik bilan 100 minglikni. Yuzliklar xonasida 8 turibdi. Bu C variantimizda berilgan. 11-savolga qaraydigan bo'lsak, matematikaga boradiganlar 22 nafar, ingliz tiliga boradiganlar 18 nafar, ikkita fanga boradiganlar 10 nafar. Hammasi 35 ta. Hech qaysi fanga bormaydiganlarni topishimiz kerak. Ikkita fanga boradiganlarni ikkitalilarni o'rtasiga yozib oldim. Endi faqat matematikani o'ziga boradiganlar 22 dan 10 ni ayiramiz, 12 ta. Faqat ingliz tiliga boradiganlar 18 dan 10 ni ayiramiz, 8 ta. Hammasini qo'shsak 12 ga 10, 22, 8, 30. Demak, 30 ta o'quvchi kamida bitta fanga boradi. Endi hammasidan 30 ni ayirsak 5 ta. 5 nafar o'quvchi hech qaysi fanga bormaydi. Bu B variantimizda berilgan. 12-savol. Mehmonxonada 1 kishilik xona 55 ming, 2 kishilik xona 90 ming. 9 kishi qancha eng kam xarajat qilib shu mehmonxonaga joylashishi mumkin? Bular 4 ta 2 kishilik xona oladi, bitta 1 kishilik xona. Shunda 9 kishi sig'adi. 4 kara 90 ming qo'shilgan 1 kara 55 ming. Qo'shsak 415 ming. Bu B variantimizda berilgan. Qulay usulda hisoblang. 13-savol. 24 ni qavsdan tashqariga chiqarsak 19 plus 31. 24 kara 50 1200. Bu C variantimizda berilgan. Velosipedchi birinchi safar 75 km masofani 5 soatda bosib o'tdi. Ikkinchi safar xuddi shuncha masofani, xuddi shuncha desa yana 75 km. 3 soatda 45 minutda bosib o'tdi. Ikkinchi safardagi tezligini topishimiz kerak. Birinchi safardagi kerak emas bizga. Shu uchun mana bu ikkinchi safardagi vaqtni birinchi soatga o'tib olamiz. 45 minutni soatga o'tsak 60 ga bo'lamiz. 3 plus 45 bilan 60. 45 bilan 60 ni qisqartirib qo'shsam 15 taqsim 4 soat. Endi tezlik topish uchun masofani vaqtga bo'laman. 75 ni 15 taqsim 4 ga bo'lsam, bu ko'paytirish teskarisi bo'ladi. Qisqartirib hisoblasam 20 km/soat. Demak, ikkinchi safardagi tezligi 20 km/soat. Bu C variantimizda berilgan. 15-savol. To'g'ri to'rtburchakning bo'yi 30, eni 20. Shundan tomoni 5 ga teng bo'lgan 4 ta kvadrat 40 tashlangan. Qancha qoldi deyapti. Qancha qolganini topish uchun hammasi 30 kara 20 ayrilgan 4 ta kvadratning yuzi 5 kara 5. 30 kara 20 600, 4 kara 5 kara 5 100. 600 dan 100 ketsa 500. Bu C variantimizda berilgan. 16-savol. Hisoblang. 1 2 3 4 5 6 ta 18 ni qo'shishimiz kerak. 18 kara 6 108. Bu B variantimizda berilgan. Bozordan kartoshka 8 kg olindi. Piyoz kartoshkadan 4 kg kam. 8 dan 4 ni ayiramiz 4. Sabzi piyozdan 1 kg kam. 4 dan 1 ni ayiramiz 3. Endi hammasi qancha deyapti? 8 ga 4 12, 12 ga 3 15. Demak 15 kg. Bu B variantimizda berilgan. 18-savol. 12 hafta necha sutkaga teng? 1 hafta 7 sutka bo'lsa 12 kara 7 84 sutka. C variantimizda berilgan. 19. 120 km masofaga 8 litr benzin sarflasa avtomobil 300 km ga qancha? Buni proporsiya qilamiz va noma'lum xatni x deymiz. 120 ni x ga ko'paytiramiz, teng deymiz 300 ni 8 ga ko'paytirganimizga. X topish uchun 300 ni 8 ga ko'paytirib 120 ga bo'lamiz. Ko'paytirib bo'lsak 20 litr. Demak 300 km masofaga 20 litr benzin sarflar ekan. Bu C variantimizda berilgan. 20 taqqoslang. M plus 48 va M minus 25 ni taqqoslashimiz kerak. M ixtiyoriy natural son degan. Ixtiyoriy natural son. Masalan 50 ni olsak, 50 ga 48 98, 50 dan 25 25. 98 25 dan katta. Demak M plus 48 M minus 25 dan katta ekan. Bu A variantimizda berilgan.